fizika kursidagi ilk mavzuyimiz fizik kattaliklar va birliklar shuningdek xalqaro birliklar sistemasiga ge kiradigan asosiy yettita fizik kattalik haqida bo'ladi fizik kattalik deb nimaga aytiladi fizik kattalikka soddaroq ta'rif beradigan bo'lsak tushuntirish beradigan bo'lsak biror asbob uskuna yordamida biror instrument yordamida jismning yoki jarayonning qiymatlarini o'lchashimiz mumkin bo'lgan parametrlarga yoki bo'lmasam xossalariga aytiladi misol tariqasida ya'ni fizik kattalikka misol qilib nimalarni keltirishimiz mumkin tasavvur qilaylik harakatlanayotgan avtomobil tezligi besh metr taqsim sekund mana shu avtomobil haqida nimalarni bilishimiz mumkin o'lchov asboblari yordamida yoki bevosita nimalarni bilishimiz anglashimiz mumkin birinchisi uning tezligi 5 metr taqsim sekund ya'ni nimani tushunamiz har sekundda avtomobil 5 metrdan masofa bosib o'tayotgan ekan demakki mana shu tezlik fizik kattalik hisoblanadi ana endi vaqt vaqt odamga bo'ysunmaydigan fizik kattalik 10 sekund o'tar 20 sekund o'tar mana shu vaqtning o'zi ham fizik kattalik hisoblanadi vaqtni turli xil vaqt, vaqt o'lchov asboblari yordamida o'lchashimiz mumkin tezlikni spidometr orqali o'lchaymiz keyin masofa 5 sekund ichida tezligi 5 metr taqsim sekund bo'lgan avtomobil qancha masofa bosib o'tadi 25 metr masofa bosib o'tadi demak mana shu 25 metr avtomobil bosib o'tgan yo'l bu ham fizik kattalik ekan undan tashqari bizga ko'rinmay turgan avtomobilning fizik kattaliklari bor masalan tarozi yordamida shu avtomobilning massasini aniqlashimiz mumkin deylik 2 tonna demak massa ham fizik kattalik hisoblanadi avtomobilning biror qismining haroratini o'lchashimiz mumkin termometr yordamida demak harorat ham fizik kattalik hisoblanar ekan avtomobil dvigatelining tortish kuchi besh kilonyuton demakki kuch ham fizik kattalik hisoblanadi va hokazo va hokazo mana shunday parametrlar fizik kattalik bo'ladi fizika kursida mavzular birin ketin o'tilgani sari yangi yangi fizik kattaliklar bilan tanishib boriladi har bir fizik kattalikka demak to'rtta narsa tegishli birinchisi ana o'sha fizik kattalikning nomi mana kuch bosim deylikda tok kuchi bo'lishi mumkin va hokazo nomi bor har bitta fizik kattalikka va misol masalalarda kitoblarda fizik kattalikning nomi emas ko'pincha uning qisqartirilgan belgisidan ya'ni lotin alifbosidagi harflardan yoki grek alifbosidagi harflardan foydalanamiz masalan massa demasdan kichkina m harfi bilan yozamiz yoki bo'lmasam kuch katta f harfi bilan yozamiz yoki bo'lmasam harorat t harfi bilan belgilaymiz va hokazo demak fizik kattalikning nomi va uning qisqacha belgilanishi bor ekan va berilgan jarayonda masalada har bir fizik kattalikning son qiymati bo'lishi kerak m barobar besh tonna avtomobilning massasi besh tonna ekanligi haqida gap ketmoqda demakki fizik kattalikka tegishli bo'lgan aynan o'sha masalada uning son qiymati beriladi va fizik kattalikning o'lchov birligi avtomobilning massasi 5 desa bu biroz tushunarsiz bo'lib qoladi mana shu narsaga kengroq tushuntirish berish uchun o'lchov birligidan foydalaniladi 5 tonna ha bu endi biroz tushunarli yoki bo'lmasam harorat 6 selsiy haroratning olti selsiyligi haqida gap ketyapti agar harorat t barobar olti desak bu biroz tushunarsiz bo'lib qoladi olti nima kelvin bo'lishi mumkin farenget bo'lishi mumkin selsiy bo'lishi mumkin demak o'lchov birligi ana o'sha son qiymatni to'liq tasavvur qilishimizga yordam berarkan endi xalqaro birliklar sistemasiga bir nechta fizik kattaliklar taxminan qirqta ellikta fizik kattalikdan yettitasi asosiy fizik kattalik qilib kiritilgan ular uzunlik massa vaqt modda miqdori harorat tok kuchi va yorug'lik kuchi ekan mana shu yettita asosiy fizik kattalik xalqaro birliklar sistemasining asosiy kattaliklari hisoblanib qolgan fizik kattaliklarning barchasi qo'shimcha yoki bo'lmasam hosilaviy fizik kattaliklar deyiladi bunga sabab qolgan barcha fizik kattaliklarni mazkur yettita fizik kattalik orqali keltirib chiqarishimiz mumkin buni ham har bir mavzuni mavzuni'tgan o'tishimiz davomida yangi yangi -yang fizik kattaliklar bilan tanishganimizda ularning o'lchov birliklarini mana shu yettita birlikdan bazalari orqali keltirib chiqarishni o'rganib boramiz yettita asosiy fizik kattalikning endi o'lchov birliklarini ham asosiylari tanlab olingan uzunlikning o'lchov birligi bilamizki uzunlik juda ko'p o'lchov birliklarda o'lchanishi mumkin eng oddiy tarixiy o'lchov birliklari tirsak quloch va hokazolardan tortib hozirgi zamonaviy ditsimetr bo'lishi mumkin metr bo'lishi mumkin kilometr va hokazolar asosiy o'lchov birlik sifatida metr tanlab olingan bu metrni barcha dunyodagi hamma hisob kitoblarda foydalanilsa tushunarli bo'ladi massa o'lchov birligi massaning asosiy o'lchov birligi sifatida kilogramm tanlab olingan vaqtning asosiy o'lchov birligi sifatida sekund tanlab olingan harorat haroratning asosiy o'lchov birligi kelvin garchi biz kundalik hayotda selsiydan foydalansak yoki bo'lmasam g'arbda faringetdan foydalanishsada ilm fanda ya'ni xususan mana fizikada yoki ximiyaning ba'zi bir bo'limlarida harorat birligi sifatida kelvin foydalaniladi modda miqdori modda miqdorining asosiy o'lchov birligi mol tok kuchining asosiy o'lchov birligi amper yorug'lik kuchining asosiy o'lchov birligi kandela hisoblanadi demak bizning eng birinchi vazifamiz hurmatli o'quvchilar mana shu yettita asosiy fizik kattalikni va ularga tegishli bo'lgan asosiy yettita o'lchov birlikni yoddan bilishimiz lozim chunki